Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Barchamiz insoniyat sivilizatsiyasi hech qachon tugamaydi deb o'ylaymiz. Lekin tarixdan bizga ma'lumki, imperiyalar paydo bo'lib, tez fursatda yo'q bo'lib ketadi va ulardan bizga faqatgina vayronalar qoladi. Bugun biz sizlarga qadimgi Yunon megapolisdan tortib yovvoyi g'arbgacha bo'lgan sayyoramizdagi eng yirik tashlandiq shaharlar haqida gapirib beramiz. Demak, assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz Mujizavi Dunyo kanali. Famakusta shahri. Siz ishonmasligingiz mumkin, lekin Kiprdagi ushbu ulkan chiroyli kurortga avvallari barcha mashhur insonlar tashrif buyurgan bo'lishiga qaramay, hozirgi kunda u yerda bitta ham odam yashamaydi. Nima sodir bo'ldi deb so'rashingiz aniq. 75-yilda bu yerga turk armiyasi hujum qilgan va barcha yunonlarni o'z uylaridan haydab chiqarganlar. Oxir-oqibat bu joy Arvohlar shahriga aylanib qolgan. BMTning qaroriga ko'ra u yerga faqatgina u yerning aholisi qaytishi mumkin. Hozirda sayyoramizning ushbu ajoyib qismini asta-sekinlik bilan ona tabiat o'z hukmiga qaytarib olmoqda. Xasima shahri. Xasima 1974-yilgi tabiiy ofat tufayli tashlandiq holga kelgan. Tabiat va baxtning buyuk kichi evaziga hozirda bu yerdagi binolarda bir paytlar shu yerda ishlagan konchilarning arvohi izg'ib yuradi. Shahar kutilmaganda tashlab chiqib ketilgan va bir necha 10 yil mobaynida bu yerga hech kim qadam bosmagan. Xasima dunyodagi hech bir joyga o'xshamaydi. Shahar juda ham kichkina bir orolda joylashgan va bu yerda 5259 ta odam istiqomat qilgan. Bu esa u yerda aholi juda ham zich joylashganini anglatadi. Uning rivojlanishi uchiga chiqqan vaqtda bu yerda ko'p sonli oilalar ish bilan ta'minlangan. Lekin 1974-yilda konlar yopilgan va aholi orolni tark etishga majbur bo'lgan. 2015-yilda esa Xasima UNESCO'ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Xutovan shahri. Shanghaydan shimoloqdagi Sen Shang orolida bor yo'g'i 2 ta odam istiqomat qiladi. Lekin qachonlardir bu yerda 2000 dan ortiq baliqchi yashagan. Har kuni yuzlab sayyohlar tor yo'raklar orqali eskirgan uylar oldidan o'tib, Xutovanga tashrif buyuradilar. Orol chetidagi ushbu qishloq 90-yillarning boshlarida tashlab ketilgan. Uning aholisi ta'lim va oziq-ovqat yetkazib berish bilan bog'liq muammolar tufayli orolni tark etganlar. 2002-yilda esa Xutovan rasman aholisiz deb tan olindi. Ushbu vaqt oralig'ida tashlab ketilgan uylar ichidan har xil o'simliklar o'sib chiqishga ulgurgan. Piramida shahri. Bir qarashda bu yer oddiy bir shaharga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin buning uchun asosiy bitta qism yetishmaydi va bu albatta aholi. Piramida 1910-yilda shvetlar tomonidan asos solingan, lekin keyinchalik uni Sovet Ittifoqi sotib olgan. 80-yillarga kelib u yerning aholisi 1000 dan oshganda, uning nomi piramida shakliga ega tog'ning sharafiga qo'yilgan. Endilikda u yerga faqatgina chaykalar, artika tulkilari va oq ayiqlar tashrif buyuradilar. Akormara shahri. Qachonlardir juda ham shovqinli ko'mir qazib oluvchi shahar endilikda mudrayotgan o'rmondan ortiq hech narsa emas. U Qora dengizning Gruziya sohillarida joylashgan. Urushlar va iqtisodiy muammolar uning aholisini 5000 tadan 35 tagacha tushirib qo'ydi. Hammamizga ma'lumki, Gruziya va Abxaziya o'rtasidagi kelishmovchilik vaqtida shahar qamalga olinganda va 1 yil mobaynida Akormara tashqi dunyodan uzilib qolganda. Biroq shahar shu qadar chiroyliki, har yozda bu yerda turistlar oqimi tugamaydi. Bodi shahri. Kaliforniya shtatidagi tarixiy Bodi bog'i bu oltin izlovchilarning haqiqiy arvohlar shahri. Tashrif buyuruvchilar qachonlardir deyarli 10 mingta inson yashagan bo'mbo'sh ko'chalarda sayr qilishlari mumkin. U cho'qqilarda oz miqdorda oltin borligini aniqlagan William Bodining sharafiga qo'yilgan. Kon qulaganda u yerdan oltin topilgan va u standart kompaniya tashkiloti tomonidan sotib olingan. Odamlar Bodiga talpina boshladi va bir nechta 10 ta aholisi bor shaharni megapolisga aylantirib yubordilar. Har kuni konchilar o'zlarining topilmalarini sarf qilish uchun barlarga tashrif buyurardilar. Oltin va alkogolning aralashuvi ba'zida hatto o'lim bilan ham yakun topgan. 5 yil ichida Bodi aholisi 10 mingdan ortiq ulkan shaharga aylandi va umumiy miqdori 35 million dollarga teng oltin va kumush qazib oldi. Lekin hozirgi kunga kelib ular shunchaki xotira bo'lib qoldi. Chunki ushbu shaharda faqatgina qandaydir taxtalar qoldi xolos. Ordos City. Yangi qurilgan Ordos shahrining yana bir nomi Kangbash bo'lib, u millionlab insonlarni o'z bag'riga sig'dira olardi. U butun dunyoga o'zining ulkan arxitekturasi, yirik binolari va zamonaviy sport inshootlari bilan don taratishi mumkin edi.
Ushbu barcha hikoya taxminan 20 yil oldin boshlangan. Buyuk Mo'g'ul ko'mir talvasasi boshlanishi bilan tog'kon kompaniyalari yam-yashil vodiylarni egallab oldilar. Mahalliy fermerlar o'z yerlarini konchilarga sotib yubordilar va darhol boyib ketdilar. Bundan tashqari yangi ish o'rinlari yaratildi. Ko'mir shu darajada ko'p ediki, ularni saqlagani joy topish muammoga aylanib qoldi. Lekin ko'chmas mulkka qo'yilgan juda yuqori soliqlar va kerakssiz qurilishlar odamlarni u yerga ko'chib borishdan ushlab turardi. 2016-yili bu yerda bor yo'qi 100 mingta odam qolganda, shu tariqa shaharning 70% aholisi uni tark etgandi. Kalmanskop shahri. Afrikaning janubiy g'arbida joylashgan Nabib cho'lining chetida buyuk shaharning vayronalari qolgan. Qumdan paydo bo'lgan balandliklar va oqargan toshlar orasida juda ham chiroyli bezalgan binolar qad ko'targan. Bepoyon cho'l binolarni to'sib bormoqda, qumlar esa ularni yutib yuborish harakatida. Agarda siz uylarga yaqinroq kelib qarasangiz, ajoyib nemis arxitekturasini yaqqol ko'rishingiz mumkin. Turistlar oqimi juda kattaligi tufayli hukumat ko'plab uylarni kovlab olib, restavratsiya qilishga qaror qildi. Goldfield shahri. U Xurifot va Goldfield tog'lar orasida kichkina bir cho'qqida joylashgan. Bu yerda 1892-yili oltin borligi aniqlangan va shahar juda tez sur'atlar bilan o'sa boshlagan. Oltin tugagandan so'ng esa Goldfield Arvohlar shahriga aylanib qolgan. U yerda yangi oltin konini topishga harakat qilayotgan bir nechta o'jar konchilar istiqomat qiladi xolos. Arizona shtati sekretari Georgi Yangning kelguniga qadar barcha harakatlar zoya ketayotgan edi. U qazib olishning yangi usulini tatbiq qildi va yangi uskunalardan foydalana boshladi. Shundan so'ng shahar asosiylik bilan eski holatiga qayta boshladi. Kiritilgan yangiliklar ishchilarni qisqa muddat bo'lsa-da ushlab turishga yordam berdi. Lekin 20-asrning o'rtalariga kelib Goldfield abadiy arvohlar shahriga aylandi. Kaliko shahri. Las Vegasga ketaverishda sizni hayajonga soluvchi joylardan biri Kaliko arvohlar shahri hisoblanadi. Kaliforniya tarixining ushbu o'ziga xos namoyondasi oilaviy dam olish uchun ajoyib joy hisoblanadi. Siz tramvay yordamida eski shahta bo'ylab sayr qilishingiz, tirda bir nechta o'q otishingiz va hatto cho'qqilar ostida tunab qolish uchun chodir tikishingiz ham mumkin. Asosiy ko'chada joylashgan do'kondan katta yalpizli konfet va shirinlik sotib olishingiz mumkin. Shunday ekan, agarda noodatiy tarzda sayr qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu variant ustida ham o'ylanib ko'rishingizni maslahat beramiz. Krakow shahri. 8-asrda tashkil topib, vabo epidemiyasidan va qaroqchi o'g'rilar bosqindan omon chiqqan ushbu shahar baribir 1991-yilda yer ko'chishi sababli tashlab ketilgan. Shahar 400 metr balandlikda joylashganda va atrofda bemalol kuzata olish osonligi aholiga yaqinlashib kelayotgan qo'shinni o'z vaqtida payqab qolishga imkon berardi. Lekin bunday ustunlikka qaramay Krakow tabiiy ofat natijasida vayron bo'ldi. Ko'plab yer silkinishlari va yer ko'chishi oxir-oqibat aholini shaharni tashlab chiqib ketishga majbur qildi. Kilamba shahri. Shaharlar har doim ham ularni tashlab chiqib ketishganligi sababli arvohlar shahriga aylanib qolmaydi. Ba'zi shaharlarga odamlar avval boshidan ko'chib bormagan. Masalan, Angola poytaxti yaqinidagi Kilamba shahri. U 500 mingta odamga mo'ljallangan va uning qurilishiga 3 milliard dollardan ortiq pul sarflangandi. 2012-yili shaharga asosiylik bilan odamlar ko'chib kela boshladi, lekin haligacha aholi kam. Gap shundaki, Angolada badavlat odamlar kam va deyarli hech kim o'ziga bunday qimmatbaho uy sotib olishga qurib yetmaydi. Burj Al Babas. Ishonmasligingiz mumkin, lekin ushbu yuzlab hashamatli uylar to'liq tashlab ketilgan. Kompleks Turkiyaning ikkita yirik shahri bo'lmish Istanbul va Ankara o'rtasida joylashgan. O'ylab ko'ring, agarda Burj Al Babas oxirigacha qurib bitkazilganda, u 732 ta bir xil mini qasrdan iborat bo'lgan bo'lardi. Qurilish ishlari 14-yil boshlangan va endilikda yuzlab uylar qurilishning har xil bosqichlarida qolib ketgan. Bunga sabab turk iqtisodiyotini inqirozga yuz tutishi bo'ldi va bu qurilish tashkilotlarini bankrot bo'lishga olib keldi. Hozirda ularning qurilishdan qarzi 27 million dollarni tashkil qiladi. Sentralia shahri. Ushbu shahar tarixi sizni hayron qolishga majbur qiladi. Agar shaharda axlat ko'payib, ularni yo'qotgani joy qolmasa, shahar hukumati qanday chora ko'radi? Bunday holatda Pensilvaniya shtatida joylashgan shaharda ularni yoqishga qaror qildilar. 1962-yilning mayda xotira bayram paradidan oldin olov yer ostidagi ko'mirga yetib bordi. Bunga ishonish qiyin, lekin oradan deyarli 60 yil o'tgan bo'lsa-da, yer ostida hamon olov yonib turadi.
80 yillarda bir bolakayning oyoqlari ostida kutilmaganda quduq paydo bo'lib, bolakay uning ichiga yiqilib tushdi. Uni amakivachchasi qutqarib qoldi. Lekin shu narsa ma'lum bo'ldiki, yer ostidan hayot uchun xavfli bo'lgan is gazi chiqa boshlagan. Natijada hukumat qolib ketgan aholini ko'chirish uchun 42 million dollar pul ajratdi. Hatto hozir ham shahar tashrif buyurish uchun xavfli va to'liq tashlandi hisoblanadi. Tayvandagi NLO shahri. Uchli ko'pcha shaklidagi tashlandiq binolardan tashkil topgan ushbu tuman Med Iseron tomonidan loyihalashtirilgan edi. Uchli ko'pcha shaklidagi uylar bizni go'yoki o'zga sayyoraga yoki olis kelajakka olib ketadigandek. Lekin 80-yillarda qurilish ishlari to'xtatilganda, buning sababi quruvchilar o'zlarini bankrot deb e'lon qilganda. Bundan tashqari bu joylarda haqiqiy arvohlar bor deb taxmin qiladilar. Natijada bu yer tashlandiq holga keldi va Arvohlar shahri deb atala boshlandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.